Kutib olinglar, bizadan yana bitta yangi shou. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Biz yerni kovlab kirib ketib, uy qurmoqchimiz. Shahardan uzoqroq joyga boramiz, dala, kimsasiz joyda joylashib, 10 kun davomida yer tagida uy qurishimiz kerak bo'ladi. Ichida oshxonasi, yotoqxonasi va zali bo'ladi. Bizda ikkita variant bor. Birinchisi yerni kovlab kirib ketib, g'orga o'xshab xona-xonalarga bo'lish. Ikkinchisi полный kovlab olamiz-da, keyin ustini yopamiz. Qaysi biri? Qaysi birini qilamiz? Uni подписчик lar aytsin. Birinchi variant qiziqroqmi yoki ikkinchisi qiziqroqmi? Yozib yuboringlar. Matiz showni yordi. Да. Cho'lni yordi. Да. Google show endi o'zligisi yozishsin, to'g'risi. Да. Biz yordi. Bunisi undan ham zo'r bo'lishi aniq, lekin vohmasi bor. И kovlayotganimizda rostdan ustimizni bosib qolsa nima bo'ladi, aka? Har xil hayvonlar, hasharotlar. Bundan oldingi shoular ham oson bo'lmagan, bunisi ham aniq oson bo'lmaydi. Shu oson bo'lmagani bilan qiziqarli. Intrigasi bilan, nima bo'larkani bilan qiziq. Yaxshi niyat qilib, xudo xohlasa yo'lga chiqib ketamiz, sizlar kuzatishda davom etinglar. Tomonga nima qildi, aka? Ro'molim qoldi, shamolladim shekilli. Kasalsiz deb aniq ayamayman. Variant yozib qoldiringlar. Birinchisimi g'ormi yoki kovlab turib ustini yopamizmi?